Duo qilinglar. Ustoz o'zi duo qil. Yoshlarga katta qilinglar. Yo'q, sizlar yoshlarga. Kattalar qilinglar, bunaqa. Navbat qilib olinglar bo'lmasa. Uylaringizda hamisha fayz barakotlar almashib, kelidan xayrlisidan Alloh bersin. Iloyim, hammamizni Allohni baytiga borishlik nasib qilsin. Allohimga hamdu sanolar bo'lsin, o'shalarga yetkazganiga, mana shu travel gruppamizni borligiga shukur, borligiga shukur. Hammamiz mana shu yerdan har xil sayohatlarga va umralarga, hajlarga borishni Allohim nasib qilsin. Allohimga hamdu sanolar bo'lsin. Qatorimizdan xato bo'lmay, yana mana shu travelimiz gullab yashnasin iloyim. Hammamiz sog' salomat, boshliqlarimiz sog' bo'lsin iloyim, umrlari uzun, rizqlari ulug' bo'lsin iloyim. Bizga hamisha yo'lboshchi bo'lib, sog' salomat, o'ynab kulib yo'lboshchi bo'lib yurishimiz. Kelayotgan Hammalar yaxshi kelsinlar. Iloyim, iloyim.